Dengizning ta'mi, tog'ning ta'mi. Toto bəkli arzu qılğan dengizning ta'mi, tog'ning ta'mi bar tushlik tamoq vaqti oxir boshlandi. Bu dengizning ta'mi, tog'ning ta'mi aslida maktab mudiri talab qilgan qutuliq tamoqdagi qo'rimlar edi. Odatda boshqa maktabdagilar o'quvchilarning qutuliq tamoqqa bo'lgan talabini o'ttirib qo'ygan chaqda oil boshliqiga balalarning tamoqda olaydigan odatini yetildirib olmasligiga diqqat qilinglar yoki oziqliqning atrofliq va muvofiq bo'lishiga diqqat qilinglar degandek gaplarni qiladi. Ammo tramvay maktabning mudiri bo'lsa oil boshliqlarga ular dengizning ta'mi bilan tog'ning ta'mini olg'ash kelsin deb qo'yadi. Tağının ta'mi. Misal üçün esaq, köktat, go'shtni albatta tağdan kelmaydi. Biroq cho'ng jihatdan ayirganda kala, cho'shqa, to'g'ri deganlarning hammasi quruqliqda yashashga tağning ta'mi kirib ketadi. Dengizning ta'mi bo'lsa, biliq hamda qizartib pishirilgan dengiz mahsulotlarini ko'rsatadi. Qisqasi qutuliq tamoqdagi qo'rimlarda cho'qim dengiz bilan quruqliqdan chiqqan narsalar bo'lishi kerak edi. Toto'ning anasi maktab mudiriga intayin qayil bo'ldi. U demoqchi bo'lgan so'zlarni shuncha yig'inchoq ifodalab bera oladigan bu yoshdagi odamdan maktab mudiridan boshqa yana ikkinchisi topilmaydi deb o'yladi. Yana kelib Toto'ning anasi uchun ilib aytganda tog' bilan dengizdan chiqqan yemekliklarni ayirib qanday qo'rim tayyorlashni o'ylashgan chog'da ovorgarchilik tuyulmaydigan bo'ldi. Bu nihoyat ajoyib bir ish edi. Maktab mudiri yana dengizdan va tog'dan chiqadigan narsalar bo'lishini talab qilgan bo'lsa-mu, ammo hargiz bak zo'r qilib ketmanglar. Bak israfxo'rlik qilmanglar. Tog' ta'miga qizartib pishirilgan qiyr qiz qalamchisi bilan mayda qo'rilgan tuxumni, dengiz ta'miga okean baliqini ishlasanglar bo'laverdi. Yana taxmi oddiy dengiz ta'mi va tog' ta'mining misoli bor. U bo'lsa-mu qizil dengiz yusuni bilan qora o'rik dedi. Toto tunji qatim ko'rgandek shundoq intayin zo'rlangan qiyofatda tushlik tamoq vaqtida maktab mudirining kelib o'zining qutuliq tamoqini ko'rib, dengizning ta'mi bilan tog'ning ta'mi hammasi tal bo'ldimi deb so'rashiga intizor bo'layotdi. Bu haqiqatan kishini huzurlantiradi. Uning ustiga bolalar yana nimaning dengizdagi narsa, nimaning quruqliqdagi narsa ekanligini o'rganib olib, hamisha kishini hayron qoldiradigan bayqashlarga ega bo'ladi. Ammo pat-pat mundaq ahvollar yuz beradi. Ba'zi onalar qayda nihoyat aldirash bo'lib ketib, uni buni qilish bilan bu ishga yetishib bo'lolmaganda, bolalarning qutuliq tamoqda dengiz ta'mla yoki tog' ta'mili bo'lib qoladi. Bu chaqda qanday qilg'uliq? Ansirashning ozroq hojati yo'q edi. Chunki qutuliq tamoqlarni tashirdigan maktab mudirining keyniga oq peshtaqa chigib olgan, ikki qo'lida birdan qozon ko'tarib olgan rafiqasi agashgan bo'ladi. Maktab mudiri har qatim qo'rimlarni yetarlik alg'ash kelmagan bolalarni ko'rganda dengiz deydi. Shuning bilan maktab mudirining rafiqasi dengiz ta'midagi qozondan 2 dona baliq turmini ilib tamoq qutisiga soladi. Agar mudir tog' degan bo'lsa, xonim tog' ta'midagi yana bir qozondan bir parcha tatliq yong'ini oladi. Shunda qilib, "Men baliq turmini yeyishga o'sh" degandek gaplarni qildigan birmi bola chiqmadi. Birmi bola kimning qo'rimisi bek oliy ekan, kimning qo'rimisi hamisha bundoq oddiy degandek xayollarda bo'lmadi. Qutuliq tamoqda dengizning ta'mi bilan tog'ning ta'midan iborat bu ikki tur bo'lsa, bolalar nihoyat xushal bo'lishib, shovqin surat soladi. Varang-churang qiladi. Toto nimaning dengizning ta'mi, nimaning tog'ning ta'mi ekanligini xili tez tushungandan keyin ixtiyorsiz. Anam bugun degan oldirab tinib tayyorlagan tamoqdan biror chatoq chiqib qolarmi qandoq? deb sal ansirdi. Ammo qutuliq tamoqning og'zini ichibla, "Vah!" deb to'lvatli tasli qoldi. Chunki bu haqiqatan qaltis qutuliq tamoq bo'lib, chiroyliqligidan kishini tanqitib turg'izib qo'yadi. Seriq tuxum poshkali, yeshil ko'k burchaq, qaramtul beliq talqini, yana ushshaq qo'rilgan osh qizil
yo'g'on bosh, teriski belqi qatorliq har xil qo'riqlar bo'lib, qarmoqqa bak chiroyli ko'rinadi. Maktab mudir apandim Totoning qutliq tamiga qarab maqtab. Haqiqatan chiroyli-chimi? dedi. Toto intayin xushal bo'lib. Adam qorim qorishqa bak usta. Dedi maktab mudiri shundaqmi deb qo'yib, qaramtul beliq talqinni ko'rsatib so'radi. Bu dengizdagi narsami yoki tog'dagimi? Toto beliq talqiniga tikilgancha, bu nimadu? Rangidan qarasam tog'dagidek turdi. Chunki to'piga o'xshash rangda turmamdi. Ammo u bir fikrga kelolmay, bilmayman deb javob berdi. Natijada maktab mudiri bolalardan o'lik so'radi. Beliq talqini dengizdagi narsami yoki tog'dagimi? Bolalar birdan o'ylab bilib, andin tog'dagi, dengizdagi degan ovozlar tushma-tush angladi. Ammo bir fikrga kelolmadi. Ko'pchilikning tovlashlari to'xtagandan keyin maktab mudiri bunday dedi. Bilolmadinglarmi? Beliq talqini dengizdagi narsa-ku. Nimishqa? Semiz bir o'g'il bola so'radi. Maktab mudiri partiyalarni hosil qilgan yumaloq doirani o'tirib turib tushuntirdi. Beliq talqini bo'lsa, beliqning qiltiriqlarini elib etib, beliq go'shtini inchik to'g'rab, uningdan keyin qo'rib tayyorlandi. Ha, hammaylar qayil bo'lishdi. Shu chaqda bir muallim, men Totoning beliq talqinini ko'rib baxmoqchi edim. Bo'lamdi? dedi. Maktab mudiri javoban. Bo'ladi, dedi. Shuning bilan maktabdagi bolalarning hammasi bas-bas bilan o'rinlardan turishib, Totoning beliq talqinini ko'rgil kelishdi. Ba'zi bolalar beliq talqinini burundan biladi. Yapni baqqan edi. Ammo boyagi gaplar tufayli ularda beliq talqiniga nisbatan yana qiziqish paydo bo'ldi. Yana ba'zi bolalar o'zining beliq talqini bilan Totoniga o'xshamaydigan bir alomatning bor yo'qligini ko'rib boqmoqchi bo'lgan edi. Beliq talqini ko'rgil kelgan bolalarning ba'zilari yana uni purab beqivdi Toto. Beliq talqini burnidan chiqqan nafasdan to'zib ketib qolarmi? deb sal ansirab qoldi. Totoning birinchi qadamliq tushlik tomoq vaqti sal jiddiylikda o'tgan bo'lsa-mu, ammo u nihoyat xushal bo'ldi. Dengizning ta'mi, tog'ning ta'mi nima ekanligini muloyiza qilishmi nihoyat qiziqarli bo'ldi. Yana beliq talqinining beliq go'shti bilan yasalganligini bilib oldi. Uning ustiga anisi dengizning ta'mi, tog'ning ta'mini shundoq obdan tayyorlabdi. Hamma ish kishini xushal qildi. Uning ustiga yana bir xushallarlik ish bor bo'lib, u bo'lsa-mu, anisi tayyorlagan qutliq tomoq intayin ta'mli bo'lgan edi.